Qatiqni foydasi haqida bilmoqchimisiz? Unday bo'lsa, ushbu videoni oxirgacha ko'ring. Barchangizga assalomu alaykum. Tibbiyot olami YouTube kanaliga xush kelibsizlar. Aziz muxlislar, ushbu videoda sizlarga uyda achitilgan tabiiy qatiqni inson tanasiga foydali jihatlarini ko'rsatib o'tamiz. Bodring bilan yeyilgan qatiq issiqni tushiradi. Piyoz ham qo'shilsa, yuqumli infeksion kasalliklarga foydali. Qaynatilgan qatiq ich ketishi, hatto qonli ich ketishini, ya'ni diareyani to'xtatadi. Ammo qatiq qaymog'i olinib qaynatilishi kerak. Yog'li qatiq yangi kuygan joylarga, xususan quyoshda kuygan joylarga surilsa, og'riqlarni to'xtatadi va qisqa payt ichida tuzalishini ta'minlaydi. Qatiq suvi qonni tozalaydi, jigar va taloqdagi tiqilishlarni ochadi, buyrak toshlarini eritadi va sariq kasalligiga foydali. Bundan tashqari, qatiq suvi bilan yara bog'lansa, yaralar tozalanadi va yopiladi. Sepkillarga surilsa, ularni ketqazadi. Uchqa surilsa, tez yaxshi qiladi. Och qoringa qattiq suv ichish gazni ketqizadi. Ichaklardagi tabiiy mikroblarni yashashiga ko'maklashadi. Juda og'riq bo'lganlar uchun kunni qattiq suv bilan boshlash qonni tozalaydi. Issiq safroni sovutadi va kamaytiradi. Ichaklar va taloqqa dam berib, hazmni osonlashtiradi va semirishga yordam beradi. Soch qattiq suv bilan yuvilsa, yaltiraydi va tez o'sadi.